Shaharni qoq markazida, elitni mahallada joylashgan hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Bu uyimiz Mirobod tumani Mironshoh ko'chasida joylashgan. Orientirimiz 8-raddom bo'ldi. Shundoq Komoliddin Behzod universitetini yonida joylashgan. Uyimiz 3-2-4 ta xonadan iborat. O'zi bu mahallani ko'pchilik biladi. Elitni mahalla hisoblanadi. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor. Katta ko'chaga ham yaqin joyda joylashgan. Bu uyimizni sotib olib, o'zingizlarning xohishingizga ilaga qarab yashasangiz ham bo'ladi yoki katta ko'chaga yaqin bo'lganligi uchun gostinitsa qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shu mahallamizning o'zida 10 tacha gostinitsa bor. Hozir endi men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan ikkita mashina bemalol sig'adi. Kirishimiz bilan chap tomonimizda tapchanni ko'rishingiz mumkin. Yoz issiq kunlarida dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Binoyimiz bo'lsa, ko'rib turganingizdek bir qavat, ikkita urvilli bino. Binoyimizning tagi to'liq podvaldan iborat. Podvalga bo'lsa buyodan tushiladi. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Kommunikatsiyadan umuman muammo yo'q. Hovlimizning ichida bo'lsa zelenoy zona uchun joy ajratilgan. Bu yerda hovlimiz uchun sanuzolimiz joylashgan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Binoyimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda zalimiz joylashgan. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishli abo'ylar yopishtirilgan. Bu xonamizning oynasi ham hovliga va ham koridorimizga qaragan. Hovlimiz orqali ham primoy bu zalimizga kirsa bo'ladi. Uyimizda sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Bu bir qavatli binoyimiz o'zi ikki qavat uchun mo'ljallangan. Shunaqa baqvat qilib qurilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan mana shunaqa divanli zona qilingan. Uyimizni stroyniy mebellari, ya'ni oshxona mebellari qoladi. Qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa olib chiqib ketiladi. Uyimiz bo'shatib beriladi. Uyimizni ko'rib turganingizdek yashash uchun tayyor. Hozir aytib o'tganimdek, bu uyimizni sotib olib yashasangiz ham bo'ladi yoki buzib tashab gostinitsa qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Bu mahallada gostinitsaga talab juda ham kuchli bo'lganligi uchun va uyimiz katta ko'chaga yaqin bo'lganligi uchun gostinitsa qilsangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa razdelni sanuzolarimizda joylashgan. Sanuzolarimizni ko'rib turganingizdek shunaqa kafel qilingan. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Uyimizning hamma xonalariga shunaqa sifatli romlar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning ro'parasida ham spalniyamiz joylashgan. Taxminan 4x5 o'lchamda bu spalniyamizni o'zini sanuzoli ham bor. Hozir endi men sizlarga podval qismimizni ham ko'rsatib o'taman. Podvalimizga hozir aytib o'tganimdek buyodan tushiladi. Binoyimizni tagi to'liq podvaldan iborat. Podvalimizni ham yengil ta'mirlab yashash uchun xona qivosilar bo'ladi. Buyoda bitta katta xonamiz joylashgan, uni yonida ham bitta katta xonamiz joylashgan. Bu xonalarimizni o'zingizlarning xohishingizga qarab kinoteatr, dam olish xonasi, detskaya, spalniya, ofis yoki shunga o'xshagan xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa kladovkamiz joylashgan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Shunaqa hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.